Assalomu alaykum. İsmim Mirkomil Ablayev. Anor Bank'da Junior Java Developer lavozimida ishlayman. Oldimda ikkita tanlov bor edi. Biri Samarqand viloyatida universitetda o'qish, ikkinchisi PDPda Toshkentga kelib o'qish edi. Akalarim, amakilarim ham aytishdi. Shuncha odamlar kirolmayotgan joyga kirding. Nima tashlab ketasan deyishdi. Yo'q, baribir meni hayotdagi qiziqishim dasturlashga qaratilgandi. Anor Bank'da iş jarayonlari juda ham tartibli bo'ladi. Har bitta komanda ertalab 10 yoki 11 o'zining vaqti bo'sh vaqtiga qarab stand-uplar uyushtirishadi. Stand-uplar qilishadi. Siz ishga kirmoqchi bo'lgan ishxona qanaqadir zadacha beradigan bo'lsa, zadachani bajarish kerak deb shunchaki Telegramdan tashlab qo'yish kerak emas. PDPda o'qish vaqtimda bitta xato chiqqanman. Buni boshqalarga tavsiya qilmayman. Ya'ni iş topildi deb erta o'qishni tashlab ketganim bo'ldi. Assalomu alaykum. Ismim Mirkomil Ablayev. Anor Bank'da Junior Java Developer lavozimida ishlayman. Samarqand viloyatidanman. Yoshim 20 da. Bolalikdan kinolarda har xil hakerlarning kinolarini ko'rib, dasturlashga qiziqishim uyg'ongan. PDPga kelishim juda ham qiziq bo'lgan. PDPga kelishdan oldin universitetga kirish uchun tayyorlanardim. Deyarli 3 yil davomida tayyorlanganman. Oldimda ikkita tanlov bor edi. Biri Samarqand viloyatida universitetda o'qish, ikkinchisi PDPda Toshkentga kelib o'qish edi. PDPga kelishimdan oldin PDPga qabul qilinganimda eshitish vaqtim ham juda ham qiziq bo'lgan. O vaqtda universitetga endi kirganman, mandatlar e'lon qilingan, bizni chaqirishgan, universitet tanishtirishgan. O'zim Samarqand viloyatining Ishtixon tumanidanman. Universitet Samarqand shahrida edi. Samarqand bilan Ishtixon orasi deyarli 70-80 km chiqqanligi uchun kvartir turishga to'g'ri keldi. Institutdagi 2 kunlik o'qish davomida tanishgan bitta kursdoshim bilan kvartira qidirishga chiqdik. Deyarli kun davomida kvartira izladik. Kechga yaqin kvartira topib joylashdik. PDPdan telefon qildi menga. Sizni PDPga kelib ketishingizni so'raymiz. Unicornga topshirgan hammani yig'ayapmiz dedi. Imtihonda o'tganlarni, ya'ni biz ham matematikadan imtihonlarni topshirib qaytgandik, o'sha imtihonda o'tganlarni chaqirgandi. O'shanda men to'g'ri oyimga telefon qildim. Oyi, ertaga men Toshkentga ketyapman dedim. Nega dedi, PDPdan chaqirishdi. Menimcha universitetda o'qimasam kerak dedim. Keyin oyim hayron qoldida, nima esan shuncha vaqt tayyorlanding? Shunchaki universitet tashlab ketasanmi dedi. Endi bu yoqda meni o'zimni qiziqishim ham bor edi. Qolaversa uydagilarim meni to'g'ri yo'ldan yurishimga ishonardi. I har doim qo'llab-quvvatlagan. Shuning uchun ortiqcha qarshiliklarsiz PDPga kelib o'qishimga rozi bo'lgan. Chunki Toshkent shahridan moliya, narxoz universitetlari zo'r ko'rinsa, Samarqand shahrida iqtisodiyot va servis instituti shunaqa edi. Akalarim, amakilarim ham aytishdi. Shuncha odamlar kirolmayotgan joyga kirding. Nima tashlab ketasan deyishdi. Yo'q, baribir meni hayotdagi qiziqishim dasturlashga qaratilgandi. PDPda Java Backend Development yo'nalishida o'qiganman. Java Backend yo'nalishini tanlashim o'zi ham qiziq bo'lgan. Unicornning 3-chi bosqichida matematika imtihoni bo'lgan. O'shanda hamma o'quvchilar qaysi yo'nalishda o'qishligini istagini yozib qoldirishgan imtihon varaqasi orqasiga. Imtihondan avval bolalar bilan o'sha yerdagi imtihonga kelgan bolalar bilan gaplashganmiz. Qaysi yo'nalish yaxshiroq, qaysi yo'nalish qiyinroq, qaysi yo'nalish osonroq. Men o'zim Android yo'nalishida o'qimoqchi edim, lekin boshqa bolalar aytishdi, Android osonroq, Java backendda o'qisang qiyinroq bo'ladi, qiyinroq challenge'lar ko'rasan deyishdi. O'shanda Java backendni tanlaganman. Mana hozir Java backend yo'nalishini tanlaganimdan afsuslanmayman. Dastlab foundation kursida o'qiganmiz. Foundationda bizga Abror Abduganiyev ustozimiz dars o'tganlar. Guruhda 20 ta yoki 22 ta bola edik. 3 oylik foundation kursini biz unicorn bo'lganligimiz uchun 1 oyda o'tdik. Haftasiga 5 kun, 4 soatdan. Foundation tugagandan so'ng asosiy kurslarga o'tish uchun imtihonlar bo'ldi. Bizi guruhdan 60-70% bolalar o'tdi. Undan keyingi bosqich hamma Android tanlaganlar o'zining yo'nalishiga,
Flutter tanlaganlar o'z yo'nalishiga ketdi. Biz B7 gruppa bo'lib yig'ildik. Asosiy kurslarda foundation imtihonlaridan o'tgan o'quvchilar yig'ilishda hamma o'zining yo'nalishida o'qishni boshladi. Java backend development yo'nalishida bizga mentorimiz Abror Ergashev dars o'tdilar. Adashmasam u kishi hozir universitetda dars o'tyaptilar. Mentorimiz Abror aka juda ham qattiq qo'l bo'lgan. O'quvchilarni coworking xonalariga chiqazib yorardi. O'sha berilgan zadachani qachon qilib kelasan, keyin xonaga kirasan derdi. Biz ham 1-2 marta coworkingga chiqib kelganmiz. Buning uchun Abror aka o'ziga ham rahmat aytganman Anorbankga ishga kirganimdan keyin. Birinchi ishga kirish jarayonim qiziq bo'lgan. Ko'pchilik dasturchilar bilishadi, Telegram ijtimoiy tarmog'ida ustoz shogird degan kanal bor. O'sha kanalga dasturchilar o'zlarini rezyumelarini qoldirishadi, ish beruvchilar o'zlarini e'lonlarini berishadi. O'shanga men ham Java dasturchisiman, o'sha texnologiyalarni bilaman deb e'lon qoldirdim. O'sha e'lon qoldirganimdan so'ng deyarli 1 oy yoki undan ham ziyodroq vaqt o'tgandan so'ng kechasi bir kishi telefon qildi. Buxorodan ekan, Java dasturchisi kerak ekan. Hozir sizga bilet olib beraman poyezdga. Keling, 1-2 kun ko'ring. Ish yoqsa ishlaymiz, yoqmasa yana biletingizni olib beraman, qaytib ketasiz Toshkentga deydi. U kishi bilan gaplashib bo'lganimdan so'ng Abror aka telefon qildim. Shunaqa deyapti, ishga taklif qilyapti. Bu yerda hali o'qishimiz tugagani yo'q dedim. Abror aka, o'zingga ishonolsang, borib ko'r dedi. Keyin Hikmatullo akaga telefon qildimda, mayli boraman dedim. Keyin aytdi, o'zingga o'xshagan yana sheriklaring bormi dedi. O'sha vaqtda birga kvartirada bitta xonada turgan sherigim Bahrom bilan birga boradigan bo'ldik. Ikkalamiz pasportimizni tashladik. Pasportimizni tashlashga ham biroz qo'rqdik, chunki to'satdan telefon qilyapti. Java developerlar kerak deyapti. Pasportingni tashlama, senga bilet olib beraman, kelasan Buxoroga deyapti. Toshkentdan Buxoroga borish kerak. Allohga tavakkal qildikda pasportimizni tashladik, onlayn bilet olib berdi bizga. Biz yo'lga tushdik Buxoroga. Bu yerda deyarli 2 oy ishladim. Keyin oilaviy sabablar bilan uyga qaytishimga to'g'ri keldi. Buxorodagi ishimni tashlab keldim. Bu yoqda ish tayyorlab qo'ygani yo'q edi menga. O'shanda o'zim ketdim. 1 oy yoki 2 oy o'zingga vaqt ajratda hech narsaga chalg'imasdan o'qi dedim. Ko'cha tili bilan aytganda bosib tayyorlandim o'zimga. Avgust oyigacha o'qidim, yangi narsalarni o'rgandim. Keyin Anorbankda HR-ga rezyumemni tashladim. Birinchi etdi, junior qabul qilmayapmiz dedi. Keyin men aytib ko'rdim, biror bir zadachalaringiz bo'lsa, menga tashlang, qilib ko'rsataman. Kodim yo'qsa intervyuga chaqirib ko'rasizlar, yo'qmasa boshqa ish qidiraman dedim. Mayli debda zadacha tashladi, 3 kun vaqt berdi menga. 3 kun ichida o'sha zadachani qildimda, o'zlariga qaytarib tashladim. Keyin ishingiz toza ekan, sizni suhbatga chaqiramiz deb menga telefon qilib qoldi. Shundan keyin Anorbankga intervyuga keldim. Bu yerda Maxsus aka mendan suhbat oldilar. Birinchi o'rinda avval tayyorlagan zadachani kodlarini oldimda tekshirib ko'rdi o'zi yana bir marta. Kod bo'yicha menga savollarni berdi, texnikaga savollarni berdi-da. Mani bitta joydan ishlab oldi lekin. Proyektga qaradi-da, unit test yo'q ekan-ku buni dedi. Men umrimda unit test yozmaganman. Keyin aytdim, to'g'risini aytaman, unit test yozib ko'rmaganman dedim. Maxsus aka menga bir imkoniyat berdi-da, sizga 3 kun vaqt dedi. Unit testing yozishni, unit integration testing yozishni o'rganib kelasiz-da, yana menga ko'rsatasiz. Undan keyin agar yaxshi topshirsangiz, keyingi bosqichga o'tkazaman dedi. Intervyu bo'layotgan kun juma kuni edi. Juma kuni kechga yaqin soat 5 larda bo'ldi. Mani oldimda o'zi aytilishi 3 kun, lekin 2 kun vaqt bor edi. U kishi aytdilarki, juma, shanba, yakshanbani ham hisoblab aytdi. Men shanba, yakshanba vaqtim qolgandi, dushanba kuni olib kelishim kerak edi. 2 kun o'rgandim, izlandim. Deyarli 2 kun pichoq qilinadigan narsa topolmadim internetdan. Internetda ma'lumotlar ko'p. Bittasiga qarasangiz, bundan ham yaxshiroq chiqadi. Arosatda qolib ketasiz. Oxiri ta'kam bordi, o'shanda yordam so'radim.
Menga o'rgatdi. Men zadacham qilib bermadi. O'shandan o'rgandimda, keyin zadachalarni, testlarni yozib, yana qaytadan o'zlariga tashadim. O'shandan keyin keyingi bosqichga o'tdim. Keyingi bosqichda Anorbankdagi arxitekturni kamidan 2-3 kishi mendan intervyu oldi. İlhom aka, Mahfuz aka o'zlari, Humoyin aka o'zlari ham savol berib ko'rishdi. Intervyudan o'tdim. Meni darajamni, levelimni junior deb ko'rishdi. O'shandan keyin junior pozitsiyada ish boshladim. Anorbankda ish jarayonlari juda ham tartibli bo'ladi. Har bitta komanda ertalab 10 yoki 11 o'zlarining vaqtli bo'sh vaqtiga qarab stand-uplar uyushtirishadi. Stand-uplar qilishadi. Stand-upda nimalar bo'ladi? Har bir kishi komandaning a'zosi kecha nima ishlar qilgani va bugun qiladigan ishlarini gapirishadi. Undan tashqari o'zimizning xonada komandadoshlarim, ya'ni boshqa komandaning bolalari ham bor. Biror bir muammo chiqib qolsa, bemalol so'ray olaman. Ularning biror bir muammosi chiqib qolsa, bizdan bemalol so'rashadi. Kerak bo'lsa, savollarimizni arxitekturni komandani dasturchilarga ham bemalol bera olamiz. Anorbankda atmosfera juda ham zo'r. Dasturchilarga mos sharoitlar qilingan. Birinchi ishga kirganimda Anorbankning bosh ofisida ishlardik. O'sha vaqtda IT department, hamma departamentlar Anorbankda asosiy ofisida edi. Lekin kredita bir oy yoki 20 kunlardan so'ng IT department boshqa ofisga ko'chib o'tdik. Mana hozir shu yerda o'tiribmiz. Hozirda PDP'da o'qiyotgan yoki o'qishni rejalashtirayotgan yoshlarga tavsiyam shunaqaki, birinchi navbatda darslarni avvaldan o'zlari rejalashtirib olish kerak. O'zimdan misol qiladigan bo'lsak, kvartirada turgan vaqtimiz dars ertalab 8:30 dan 12:30 gacha bo'lgan bo'lsa, 1 soatlar kvartiramga borishimga ketgan. Kvartiramga borganimdan so'ng minimalni 5 soat, maksimalni 8 soat telefonimga timerga qo'yardimda qimirlamasdan darsimni qilardim. Endi oralig'ida qanaqadir ishlar bo'ladigan bo'lsa, timerni pauza qilib borib kelib, yana ham darsimni qilardim. Aytmoqchi bo'lganim, 5 soat dars qilaman dedimmi, 5 soatdan kam bo'lib qolmasdi. 8 soat dars qilaman dedimmi, 8 soatdan kam bo'lib qolmasdi. Rezume tayyorlash jarayonida juda ham maydalashib ketish yaxshi emas. Masalan, Java tushunadi, JDBC, JIPA, Hibernate deb har bittasini alohida aytish shart emas. Umumiy ko'zga ko'rinadigan texnologiyalarda yozish kerak. Undan keyin agar siz ishga kirmoqchi bo'lgan ishxona qanaqadir zadacha beradigan bo'lsa, zadachani bajarish kerak deb shunchaki Telegramdan tashab qo'yish kerak emas. Mana masalan o'zim Anorbankda zadachasini tayyorlaganimda kodini yozdim, o'zim kod review'lardan o'tkazdim. Keyin o'zim o'sha vaqtda serverim bo'lardi, Indoneziyada joylashgan, remote desktopdan bog'lanib ishlatardim. O'zim kodimni o'sha serverga deploy qildimda Swagger API'ni tashab berdim. Keyin kodimni har bitta klassi ichini, har bitta klass, ya'ni entity nima uchun ochganim, o'shalarni screenshotga olardimda, oldimda Word faylga rasmini tashlab, pastiga definitionni yozib ketdim. Keyin o'sha proyektni o'zini oxirida Telegramdan o'zlariga tashlab berdim. PDPda o'qish vaqtimda bitta xato chiqqanman. Buni boshqalarga tavsiya qilmayman. Ya'ni ish topildi deb erta o'qishni tashlab ketganim bo'ldi. O'qishni tashlab ketganim evaziga men ish jarayonida 2 barobar ko'proq ishlashga to'g'ri keldi, sababi ko'p texnologiyalarni hali o'rganmaganman. Hozirda PDPda o'qiyotganlarga yana bir maslahatim bor. İş topiladi, lekin o'qishni tugatmasdan chiqib ketmaslik kerak, o'qishni tashlab ketmaslik kerak. Agar siz chinakamiga zo'r o'qigan bo'lsangiz, ish har doim topiladi. Masalan, o'zim Buxoroga ishga ketishimda deyarli Spring Bootni, Spring Frameworkni o'zi o'rganib, Spring Bootni boshlayotgandik, men ketib qoldim. Spring Bootni endi boshlaganimiz evaziga ko'p texnologiyani deyarli bilmayman. İşte 2 barobar bosim bilan ishlashga to'g'ri keldi. Buni o'rniga yaxshi atmosferada mentor ko'magida o'rgangan yaxshiroq. Keyin yana boshqa bolalarga tavsiyam mikroservis arxitekturasini, reactive programmingni yaxshilab
o'rganish tavsiya qilaman, chunki hozir deyarli hamma proyektlar mikroservis arxitekturasiga o'tyapti. Kelajakda maqsadlarim ko'p. Hozirda pozitsiyam junior bo'ladigan bo'lsa, buni seniordan ham balandroq team lead darajasigacha olib chiqish. Maqsadlarimdan yana biri yaqin 5 yil ichida top kompaniyalarda, ya'ni unicorn kompaniyalarga ishga kirish. Avvalambor ota-onamga rahmat aytmoqchiman, chunki mani PDP'ga kelishim yoki ikkita qaror oldida turganimda to'g'ri qaror tanlaganimga ishonch bildirishganligi uchun ota-onamga rahmat aytmoqchiman. Bundan so'ng PDP'dagi ikkita mentorim Abror aka Ergashev, Abror aka Abdug'aniyevlarga rahmat etaman. Undan tashqari Bekzod akaga rahmat etaman. Va alohida Odilbek Mirzayevga ham kattakon rahmat.